Alaykum. Sotamiz. Sotasizmi? Sotamiz. Nomer telefon? 91lik 91 145 24 22. 24 22 145 24 22. Yili nechi buni? 99. 99. 17 bo'lsa berib yuboramiz. 1700 ga berasiz. Пробег imiz? Пробег 300 mingdan oshiq. 300 mingdan oshiq. Benzin a? Benzin. Bo'ldi, salomat bo'ling. Ha, bu qanchaga? 67 2022. 2022. Kraskamiz toza. Yaxshi, charchamang. Sotildimi, aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 7650 15. 2015 7650 ga sotilibdi. Sotildimi, aka? Yili necha? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 24 aka. 2024. 43 ming yuring. Qanchaga oldingiz? 7200 ga bo'ldi aka. Taydan shamol o'tib tursin, charchamang. 2024-yil 7200 ga sotilibdi. Hoji otam, assalomu alaykum. Sotildimi? Yo'q, sotadi. Sotasizmi? Nomer telefoningizni aytingchi. 90. 90 507 59 32. Yili necha buni? 89. Краска полный, a? Полный краска. Hoji otam, assalomu alaykum. Sotildimi? Hormanglar. Qanchaga? Charchamang. Endi 33 400 deyapmiz, kami bor. Bozorda Sotiladi, a? Sotiladi, Sotiladi. Nomer telefon? 93lik. 93lik 542 542 10 72. 10 70. Yili necha buni? 8 2008. 2008. Пробег imiz 692 mingmi, necha? 689. 689 ming ekan. Hop. Sog' bo'ling. Shepim sotildimi? Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Yo'q, sotilmadi. Sotiladimi? Nomer telefon? 2009 16 Lux. 16 Lux 2009. Краска miz? Краска bor, Tomdan past краска si bor. Nomer telefon? 90 90lik 304 22 22 42. Akaga aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 3100. Yili necha buni? 2009. Пробег imiz 333 mingmi? 333 ming. Charchamang. Aka, assalomu alaykum. Sotiladimi? Sotiladi. Nomer telefon? 5,5 ming aka mashina. Telefon nomerim 570 35 75 aka. 35 75. Yili necha buni? 2011 yil aka. Краска miz? Avvalda bor, suv bor. Краска si bor ekan avval. 570 35 70. Shunaqa? 35 75. 570 35 75. 90 90 lik. 90. Aka, sotildimi? Qanchaga? 24,5 ga sotildi akaning mashinasi. Sotildimi, tog'a? Assalomu alaykum. Qanchaga? Yaxshimisiz? 50 kam 3 ga oldi. 2000. 50 kam 3 ga. Yaxshi, baraka. 2950. Bu mashina Oldik. qanchaga? 2 16 200 8. 16 200. 8100 dan olishibdi. Yili necha? 24 ming? 25. 24 ga 25 ekan, akalar. 25 ta o'zi ekan. Ya 2000 ga Spark. Akalar, 2000 pul bilan kelasizlar. Egasiga berasizlar. 2 yilga, 1 yilga variant qilib beradi akamiz. Yili 2019 aka. 2019 260 ming пробег da краска lari atta-batta краска lari bor ekan. Yana o'zlaring bir ko'rsatib olaverasizlar. To'rtta yumshoq baloni, salon holatlari yaxshi holatda. Aka nomerini описание da qoldiramiz. Akaga aloqaga chiqinglar. Yana mashinalaringiz bormi, aka? Variantga beriladigan? Akani variantga beriladigan mashinalar bor ekan. Variantga mashina so'rayotganlar aloqaga chiqinglar. Rahmat. Sotildimi? Sotiladimi? Assalomu alaykum. Nomer telefon? 33 33lik 90 33 030 90 030 90 19 59. 59 90 59. Qanchaga berasiz, tog'a? 13 8 ga kamaytirib beramiz. 8 13 8 kami bor. 13 8 kami bor ekan. Aloqaga chiqaverasiz, tog'a. 2014 yil Hyundai. Ha, bo'ldi, aka. Sotildimi? Yo'q, qaytdi. Sotiladimi? Sotiladi. Nomer telefon? 97 555 74 14. 74 14. Yili necha buni? 24 20 ming yurgan. 24 20 ming. Краска si toza. Hamma toza. Qanchaga berasiz? Kelishamiz. Kelishadi. Telefon qilinglar akaga. 540 sotildimi? Qanchaga? 4650. 4650 ga Lasetti'miz sotilibdi. Assalomu alaykum aka, sotildimi? Qanchaga? 17,5. Yili nechi buni? 23, 23 ming yurgan. 23, 23 ming yurgan. Kraskamiz toza, ha? Toza, propan yo'q. Propan, ha? Bo'ldi. Taydan shamol o'tib tursin. Ha. Assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 7800. Tonirovka ruxsatnomasi bormi? Yili nechi buni? 18. 2018 7800. Kraskamiz qanaqa aka? Krilo oldi kapotda bor ekan, probegimiz 300 ming. Shunaqami? 300 ming. Qaydan shamol o'tadi? Gentra bu. Familiyasi Gentra. 2018-yil Gentra. 108. Assalomu alaykum. Sotildimi? Qaytyapti. Qanchadan qaytdi? 12 mingga bermadi. 12 ming bermadingiz. 17. Nomer telefon 17 2017 165 ming yurgan toza. 165 ming yurgan toza. Nomer telefon 90lik 90lik 589 589 70 99. 70 99. Kraskamiz toza. Toza propanda. Propanda ekan. Akalar olinglar. Maza qilasizlar. Sotildimi Nexia 2'miz? Qanchaga aka? 4,5 ming. Bo'ldi. Aka Damas sotildimi? Qanchaga? 42 ga aka. 4200. 14 2014 4200 ga sotilibdi. 2014 4200 ga sotilibdi. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 14 ming. 14,5. Yili nechi? 26. 26 2026 14,5 ga sotilibdi. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? Yaxshimisizlar? 7800 ga. 7800. Yili nechi buni? 15 kraska toza. Kraskasi toza 2015 mexanika motor. Sog' bo'ling aka. Boshliq assalomu alaykum. Sotildimi? Yo'q, sotilgan. Sotiladimi? Sotiladi aka. Qanaqa ma'lumoti buni? 23 23 77 ming yurgan. 77 ming yurgan. 20 500 dan tushib beramiz. 20 500 dan tushib berishadi. Nomer telefon 99lik 99 236 0404. 0404. Akaga aloqaga chiqinglar. Dehqonchilik. Dehqonchilik aka. Tepam sotildimi? Sotiladimi? Assalomu alaykum. Sotildimi aka? 25 ming bu? 25. Yili nechi? Yili demak, probegi qanaqa? 130 ming yurgan. 7900. Taydan shamol o'tib tursin. Betanda ekan. Sotildimi aka? Sotiladimi? Nomer telefon aka. 90lik 90lik 274 42 42 00. Yili qanaqa buni? 21 toza 114 ming yurgan. 21 toza 114 ming yurgan. Akaga aloqaga chiqaverasizlar. To'sib qo'ymayapmizmi mana? 95lik 887 887 82 82. 82 82. Yili nechi? Ma'lumot qanaqa? 24 yilqizi top toza 19 ming yurgan. 19 ming yurgan 2024 akaga aloqaga chiqaverasizlar. Gentrami sotildimi 440? Sotildi. Qanchaga aka? 10 700. Yili nechi? 2021 10 700. Sprinter sotildimi? Yo'q. Nomer telefon. Assalomu alaykum. 99lik 99lik 040 040 77 11 77 11. Yili nechi buni? 2008. 2008-yil. Qanaqa u benzindan, solarkadan? Benzin propan. Benzin propanda akaga aloqaga chiqaverasizlar. Sprinter so'raganlar mana akaga aloqaga chiqaverasizlar. Kobaltimiz sotildimi aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 22. 12 yili nechi buni? 24. 2024 12 ming dollarga sotilibdi. 50 ming yurgan. 50 ming yurgan ekan. Aka Damasimiz sotildimi? Assalomu alaykum. Bermadik aka. Qanchaga bermadingiz? 3100 ga. Qanchaga berasiz? Buni bir 3300 ga beramiz. 3300 ga. 2012 Aha. Moshina javob. Nomer telefon. Ustasi ko'rsatib beraveradi. 94lik 94lik 495 495 14 15. 14 15. Akaga aloqaga chiqaverasizlar. 2012 yil 3500 kami bor ekan. 3300 ga berishadi. Largus sotildimi aka? Yo'q aka. Sotiladimi? Nomer telefon 94lik 94lik 646 646 79 90. 79 90. Qanaqa buni yili? 20. Probegimiz? 250 ming. 250 ming, 2020 yil, toza ekan, kraskalari toza. Mexanika motor. Sog' bo'ling aka. Yurib olaveringlar. Yurib olishlaringcha chepim sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? Nima deysiz? Sotildimi? Yo'q. Sotiladimi? Sotiladi. Nomer telefon 91 91 204 204 55 54. 55 54. Yili nechi buni? 14 aka. 2014. 160 ming yurgan. Bitta oldi qanotda kraskasi bor. Jichcha kraskasi bor ekan, 160 ming yurgan, 2014 yil ekan. Aka, charchamang. O'tasizmi? Sotildi. Qanchaga? 203. 203. Yili nechi buni? 2006. Sotildimi bu aka? Qanchaga? 1800. 1800. Yili nechi buni? 2000. 2000 yil, 1800. Kraskasi освежить bo'lgan, ha? Yo tozami? Yo'q, toza. Освежить bo'lgan. Kamroq borda. Ha. 20-30%. Ha, kamroq kraskasi bor ekan. 1800 ga sotilibdi. Sog' bo'ling aka. Boshlig'im, sotildimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sotiladimi? Nomer telefon 90lik. 90lik 157. 157 69 97. Qanchaga berasiz aka buni? 6. 6. Yili nechi? 2022, 6000 puli bor aka. Odam akaga aloqaga chiqarasizlar. Shepim sotildimi? Qanchaga? Assalomu alaykum. 8200. 8200, 2025. Kraskamiz toza. Hech nimasi yo'q. Bizini bormi ishqilib? Hamma narsasi tayyor. Bo'ldi, charchamang aka. Shepim, assalomu alaykum. Sotildimi? Variantga. Variant qancha boshiga berdingiz? Ha, yaxshi. Variantga sotilibdi. Boshini eshitmay qoldik. Assalomu alaykum. Sotildimi, hoji aka? Qanchaga? Ha, qancha deyapsizlar? Рассрочка ga sotmoqchimiz. Muddatli to'lovga. Yili nechi buni? 24. Nomer telefonni ayting. 99 308 308 73 73 05. Рассрочка ga berishar ekan. Qancha bo'lishi kerak boshiga? Boshiga 12 ming. 12 ming bersalar, qolganini рассрочка ga berishadi. 3 yilga. 514 sotildimi aka? Qanchaga? 7,5. Yili nechi? 2019, 7,5 mingga sotilibdi. Sotildimi? Sotiladimi aka? Yili nechi? Qanaqa ma'lumot aka? Assalomu alaykum. 2015, 3,5 ming kami bor. 3,5 ming kami bor, 2015 yil. Nomerini ayting, ayting. O'zingiz, ha. 90lik 90lik 305 305 13 87. 13 87. Pul zarur. Bo'l, pul zarur ekan akaga. Sotadi-yu ketadi.